Assalomu alaykum. Alaykum assalom. Aka, Xo'jayin. Tinchmisiz? Nima gap? Charchamay turibsiz? Sog'layapsizmi? 24. 24. Краска si top toza. 18 ming yurgan, top toza. 18 ming yurgan. Propan gazmi? Propan gaz. Propan gaz ekan. Chunki запаска sini olib qo'yilgan ekan, xudo xohlasa propan bolalarni bosib qo'yishibdi. Inshaalloh краска si top toza. 18 ming dedingizmi? 18 ming yurgan. 18 ming yurgan. Narxi lekin 18 mingga u qimmat aytavermang. Yo'q. Qulayroq. Yaqinini aytay. Yaqin ayting. Ozgina o'tib beradigan qilib. 11 200 ozgina o'tib beradi. Endi mo'ljalingiz 11 ming ekanda sizni. 11 mingga qilib beramiz. 10,5 bilan telefon qilsin. Yo'q. Hop deng. Yo'q, ziyon qiladi. 10,5 bilan telefon qilishsa, men 10,5ga bering demayapman. Ha. Telefon qilishadi. Barakasini o'z qo'lingizni Xudo ushlab xohlasa. turib, Xudo balki xohlasa. 18 bo'lar, Balki, 19 ha. bo'lar, 11 ming bo'lar. Kelishtirib beramiz. Kelishasiz. Ha, yaqin To'g'rimi? qilib aytib Xudo xohlasa 11 ming mo'ljallari 24-yil 18 ming yurgan, xudo xohlasa propan jihozlari bor, gazlari, полик чехол hamma narsasi bor. Tayyor holatda, hech qanaqa ishi yo'q. 10 10,5 ming bilan telefon qilsangiz, u yog'ini o'zingiz gaplashasiz. Akamiz oxiri 11 ming deyaptilar. Balki 100 so'm, balki 200 so'm o'tib berardilar. Bizni nomimizdan chiqsangiz o'tib berasiz. Aka, nomeringizni kiritaylik. Xudo xohlasa yo'llab beramiz. Nomeringizni kiritaylik. 94lik 94lik 65 62. 153 65 62. Xudo xohlasa telefon qiling, bosaveradigan joy. 24-yil. Aka, bozoringiz bersin. Sog' bo'ling, Sog' rahmat. bo'ling, sog' bo'ling. Malibu birimiz. Aka, avtomat mexanika bu? Mexanika. Mexanika. Yili Yili 2013. 2013. Yurgani qancha? Yurgani 192 ming. 192 ming. Propan gazmi? Metan gaz. Metan gaz, ha? Ha. Mashalloh. Краска si toza. Top toza. Endi ko'rsatib olinadi. Ko'rsatib olinadimi? Ha, men nimagaki 7 yil oldin olib bergan o'g'illarim. O'shani bo'yi hech qaytaga tegmasdan Sizda bo'lmagan. Yo'q. U yog'ini Ha. Alloh bilguvchi. Shunaqa. To'g'rimi? Ha. Xudo xohlasa полик чехол lari bor, hamma narsasi Hamma yo'q sor. bor. Hamma joyda ishlab turibdi. Narxichi, hoji aka? Narxi endi 9 ming deyapman. Hop. Endi picha shu beraman. Real savdosi bo'ldim shu yerda. Bo'ldi. Nechi pul bo'ldi? 8 ming. Qo'lingizni shunday ushlab turib, "Tog'a, bering 8 ming" dedimi? Voy, 4 kishi, 5 kishi so'rashdi. Shunday dedimi? Ha. Men sizni lavzingizga ishonaman. Ya bo'ldi. Chunki Lavz halol. ha, erkak Ha. kishida lavz birinchi o'rinda. lavz. Bu qolgani hammasi bekor. Ha, o'lmay. 8 ming dollardan o'tsa beramizmi? Ha. 8 ming plusga Ha. xudo xohlasa sotilib ketmasa, Ha. telefon qilishadi. Hop. Ukalarimizni kanaldan ko'rib telefon qilyapmiz desa, o'tsa Bo'ldi. berasiz, ha? Bo'ldi. Aka, nomeringizni kiritaylik. 93lik. 93lik 941 941 21 25. 21 25. Xudo xohlasa metan gazlarini ham ko'rsatib qo'yamiz inshaalloh. Ha, Mana tayyor holatda metallari bor, Zapas запаска lari tushmagan. bor. Запаска lar tushmagan. Bosaversangiz bo'ladi. Ha. 8 plusga. Ha, Hoji shu. aka, bozoringiz bersin. Rahmat, yashanglar. Sog' bo'lasiz. Xo'p. Nima bo'lyapti bu yerda? Savdosi bo'lyaptimi yo olib ketib qolyapti? Jannatim akam. G'alati rangidan nima qo'yibsiz? Assalomu alaykum. Tinchmisiz? Charchamasiz? Dunyosi legenda. Narxini ham Savdo dunyosi legenda. narxini ham Assalomu qulay alaykum. qilib qo'yamizda. Aka, charchamayapsizmi? Tinchmisiz? Tinchmi? Xonadonlar, uydagilar. Operator yaxshimisiz? Charchama. Tinchmisiz Mana shu kishidan bir olib qo'yaylik aka. Yilinichi yo bu tushsa bu qizlar olib qochib ketadi aka. Yo'q. Qarang, u chiroyli oshnam bor. Yili 2017 2017 avtomat коробка. Avtomat. Hop, 330 ta yurgan. Краска li Краска o'ng eshik bilan o'ng killada bor xolos. Qolgan joyi top toza. Top toza. Narxlari g'alati. 12 diska balon. Narxi 6000 dan tushib beramiz. He, mashalloh. Ko'ryapsizmi? Avtomat коробка sini ham 6000 dan tushib beramiz deyishyapti. Inshaalloh bosib yuborsangiz bo'ladi. Akamiz legendalar o'zi. Shusi legendalari shu kishi bo'lishadi. Mercedeslari bor. Hamma narsa soz. Aka, коробка, motor, pator, ходовой lari hamma joyda soz. Ishlab turibdi. Gaz quyish kerak. Real savdosi bo'ldimi? Endi keldik. Endi keldingiz. Endi kelib 6000 dan o'tib berasiz. Ha, va- 5 bilan telefon qilsa, u yog'ini gaplashaverasiz. Yo'q, 5,5 dan. 5,5 bilan. 5,5 bilan telefon qilar ekansiz, xudo xohlasa, u yog'ini o'zingiz bir piyola choy ustida gaplashsangiz bo'ladi. Aka, nomeringizni kiritaylik. 90lik 90lik 551 551 11. 41 11. Qarang, hoji aka, 5500 dollarga avtomat korobka. U yog'ini 50 so'm, 100 so'm nari beri bo'lar. Xudo xohlasa, ikkita detalida kraskasi bor, страшный удар yo'q. Tog'a, sog' bo'lasiz. So'rasham. Ha? Assalomu. Assalomu alaykum. So'rashamda. O'zbekcha, tojikcha bilmayman. Ha, tog'a desangiz men tojik. Ha, Yili qancha ekan? 2017 dedingizmi? 2007. Avtomat. Avtomat. Yurgani kammi? Qancha edi yurgani? 330 ming. 330 ming ketdimi? Yo, 5,5 ming plyusga beraman deyaptilar. Biz kontent olyapmiz, tog'a. Hoji aka, sog' bo'lasizlar. Lasetti'miz nechinchi yil ekan? 2011. Bagajlar bilan Rossiyaga ketyapmizmi? Keldilar hozir. Ha, keldi. Siz keldingizmi? Ya, shep. Ikkinchi pozitsiya, ha? Kraskasi? Kraskasi bor aka. Kraskasi bor. Qancha? 20%, 30%? Puli qulayroqmi, yengilroqmi? Yurgani qancha buni? 380 ming yurgan. Gen chiqadimi? Generalniy chiqadi, xudo xohlasa 380 ming yurgan ekan. Inshaalloh, bismillah. Hop, kalitlarni olib qo'yishib shekilli bu yerda. Pultlari bor ekan. Hamma narsasi bor, test monitorlari bor. Hop, yurganini bitta ko'rib qo'yaylik. 386 ming. 387 ming yurgan ekan. Chexoli bor, ozgina eski bo'lsa ham ko'riklari bor. Xudo xohlasa tayyor. 20%, 30% kraskasi bor deyishyapti. Narxini hozir bilamiz. Yo, bismillah. Narx nechi pul ekan buni? 5 ming kam bor. Real savdosi bo'ldim. Nechi pul qilishdi? 4,3, 4300 ga bermadingizmi? Yaxshi baho qilib qo'yishibdi lekin. Endi bozor turibmiz, realni 4300 dollar qildi. Siz lafzingizga ishonib ayta olamiz, xudo xohlasa 4300 dollardan o'tsa beramizmi? Kelishib qolsa beramiz aka. O'tsa, ha, misollarga telefon qiladi, boshqa qiladi, ko'radi o'zi. Keyin kelishsangiz berasiz. Hech kim misol majburlab olmaydi, majburlab bermaydi, to'g'rimi? Xo'p, nomeringizni kiritaylik. 94lik 94lik 055 055 55 55 55 85. Namanganda mashinasi, xohlasangiz generalniy, xohlasangiz оформить, страшный удар yo'q. Страшный kaltagi yo'q. Motor, korobka, ходовойlarda ishi yo'q. Jimi, chiroyli holatda. Bo'ldi. Bozoringiz bersin. Rossiyaliklar ham kelib qolibdi. Xo'p. Legendalardan bir qo'yaylikchi. Lux, super lux konditsioner shekilli. Bu kimdan? Sizdanmi? Yili nechi buni? Ye, mashalloh. 2016-yil. Oxirgi vyupiskasi ekan. Oxirgi vyupiskasi. Oxirgi vyupiskasi. 16 dan keyin chiqmaganda, o'zi 17 dan Nexia 3 bo'lib ketgan, to'g'rimi? Ha, 17 dan keyin Nexia 3 bo'lib ketgan. 1.5. 1.5 yevro deydi. Yevro variant. Ha, konditsionerlar ishlaydi. Albatta. Tayyor holatda. O'zingiznikimi? O'zingizniki mashina. Gen beramizmi? Gen xohlasa gen beramiz, xohlasa Xohlasa gen beramiz, xohlasa оформ beramiz. To'rlarni kegizib qo'yishibdi. Dehqonchilik, xudo xohlasa. Yurgani qancha buni? 200 228 ming. Kraskasi toza. 10 kilogacha kraskasi bor. 10 kiloda kraskasi bor. Kaltagi yo'qmi страшный? Yo'q, Страшный удар yo'q, xudo xohlasa. Ichlarga o'tmagan. Normal holatda turibdi. Narxi nechi pul? 4700 kam bor deyapsiz. Kelishadigan joyi bor. Nechi pul savdo qilishdi? Savdo bo'lishi. Bo'lmadi. 4700 dollar realni aytganda qimmat aytyapsiz. Yo'q. To'g'risi. Kelishadigan Ha, kelishadigan joyi bor. Nechi pul mo'ljalingiz, nechi pul bilan nima qilib yuboraylik? Siz bu yerda televizorga olib chiqamiz deb kelmadik. Mashinani sotish maqsad. Maqsad sotish. Ha. Mashina o'zingizniki, dehqonchilik, sal qulayroq bo'lsa sotamiz. Nechi pul? Magazin narxini ayting. Magazin 4300 berib yuboramiz. Oxiri baland aytyapsiz. 2016 bo'lgani bilan ozgina baland aytyapsiz. U yog'ini o'zingiz gaplashasiz, to'g'ri bilan telefon qilishadi. Men aytib yuboryapman klientlar nomidan. To'g'ri bilan telefon qilsin. Balki o'tib berarsiz, balki plyus bo'lar. Yo'g'ini o'zingiz telefonda gaplashasiz. Nomeringizni kiritaylik. 91 91lik 340 340 35 40 a? 35 40 hamma joyda ishlab turgan, soz holatda, 2016 yil. Bundan keyin Nexia 3 bo'lib ketgan. Aka, bozoringiz bersin. Mana shu Lacetti'miz ham chiroyli turibdi. Akani rosa uyqulari kelibdi. Aka, ma'lumot beraveramizmi yo telefon gaplashyapsiz? Yili nechi buni, aka? 12. Ha? 2012. 2012, ikkinchi pozitsiya. Ikkinchi pozitsiya. Hamma joyda ishlab turgan. Soz. Yurgani qancha buni? 138 ming. Kraskasi tozami? Kraska bor, tomdan pastida bor. Tomdan pastda bor. Qayeri mashinasi bu, aka? Xorazm. O'zingiz ham Xorazmdanmisiz? O'sha bilinib turibdi-da. Gen chiqadimi? Yo faqat оформить. Xohlasa генеральный, xohlasa оформить beramiz.